ana endi ularga qaytamiz ular nima qiladi u besh yil davomida besh mingdan yig'ib boradi besh yil o'tadi besh yildan keyin mana shunday vaziyat sodir bo'ladi mana aytaylik ularning besh yil davomida ya'ni oltmish oy davomida yig'gan pullari qancha bo'ladi besh mingdan hisoblasak uch yuz ming so'm bo'ladi ana endi e'tibor bering ulan o'zining oilasi bilan o'n besh mingga yashashga o'rgangan to'g'rimi demak uch yuz ming unga yigirma oyga yetadi yigirma oy esa anchagina vaqt shundaymi bu judayam kattagina muddat yigirma oy bu juda yam kattagina muddat ana endi shunday holat yuz berdi ular besh yil davomida besh mingdan yig'ib bordi va to'satdan ishdan bo'shatildi ya'ni ular ishlayotgan kompaniya o'zini bankrot deb e'lon qiladi natijada ular ishsiz qoladi lekin ularning yig'ib qo'ygan pullari bor bu pullar uni yigirma oy mobaynida moliyaviy himoya qilib boradi diqqat qiling 20 oy mobaynida moliyaviy himoya 20 oy mobaynida boshqa ish topish mumkin yoki biror bir boshqa ish qilish mumkin qarz olish shart emas to'g'rimi men avvallari tez ko'tariladigan odamni aqlli odam deb hisoblardim endi esa muammolarga kam tushadigan odamni aqlli odam deb hisoblayman avvallari tez rivojlanayotgan davlatlarning iqtisodiyotini kuchli deb o'ylardim hozir esa qiyin davrlarda o'zini tutib turuvchi davlatlarni kuchli hisoblayman qo'shilasizmi ya'ni eng qiyin davrda o'zini tutib turgan davlatni iqtisodiyoti rosa kuchli bu qudratli iqtisodiyot aynan shunday sinovlar iqtisodiyotni shakllantiradi har qanday kompaniya haqida ham shunday deyish mumkin qiyinchilikka tushishdan oldin rivojlanayotgan kompaniyani kuchli kompaniya deb bo'lmaydi bozorning qulashida o'zini ushlab qolgan kompaniya kuchli bo'ladi undan tashqari u rivojlanishda davom etadi u filiallarini yopmaydi odamlarni qisqartirmaydi kengayib kengayib ketaveradi